viktor gugo xo'rlanganlar romani fantina birinchi qism bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yilni qirol lyudovik o'ziga xos takabburlik va ishonch bilan ammo qaysidir ma'noda katta g'urur bilan o'zining podsholigini yigirma ikkinchi yili deb e'lon qildi bu yilda shuningdek janob brujer desorsum ham ancha mashhur bo'lgan edi barcha sartaroshxonalar qadimgi modalar bo'lgan lakom bilan surkaladigan pudra sepilgan turmaklarning qaytishini his qilib o'z sartaroshxonalarining eshiklarini lojuvard yashil rangga bo'yashib ularni nilufar gullar bilan bezab qo'yadilar nilufar gullar bu burbollar ya'ni fransuz qirollarining ramzi edi bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yili shunday bir sodda davr bo'lgandiki graf linch ham har yakshanba senjermen depre cherkovining kursilarida fransiya perining kiyimida ajoyib qahramonlik ko'rsatgan shaxslar kabi tantanali qiyofada yelkasiga qizil lenta taqilgan uzun burni va keng yelkalarini viqor bilan ko'tarib turardi janob linchning g'aroyib qahramonligi shundan iborat ediki u bir ming sakkiz yuz o'n to'rtinchi yilda bordo shahrining meri sifatida shaharni kutilgandan bir necha soat oldin garso angulamskiyga topshirgan va bu qahramonligi uchun perlik unvonini olgandi bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yilda to'rt yoshdan olti yoshgacha bo'lgan bolalarni xuddi eskimoslar telpagiga o'xshash qalin quloqchinlari bor charimli bosh kiyimga o'rantirib yurishadigan davr bo'lgandi fransuz armiyasi xuddi avstriya armiyasi kabi oq mundirlar bilan kiyintirilgan edi polklar legionlar deb ataladigan bo'lgan endi ular raqamlar bilan emas balki departamentlar nomi bilan atalardi napoleon muqaddas yelena orolida edi angliya unga yashil rangdagi mato bermay qo'ygach u o'zining eski mundirlarini yamab yuvdirib quritishga majbur edi bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yilda eligrini kuylar bigottining raqsga tushishi davri bo'lgan potening davri kelganda va odri hali mavjud emasdi sakifariya zoni merosxo'ri bo'lgan edi fransiyada haliyyam purusaklar tur turardi qirol hukumatı o'z hokimiyatini mustahkamlash uchun plenye Carbonno va toleronni dastlab qo'llarini keyin boshini kesadi ober kamerger knyaz taliran va moliya ministri abbat lui bir biriga go'yo ikki oqsoqolday kulib qarab turardilar ikkalasi ham bir ming yetti yuz to'qsoninchi yil o'n to'rtinchi mart kuni federatsiya sharafiga mars maydonida shukronalik duolarini o'qigan edilar taliran yepiskop sifatida lui esa diakon sifatida xizmat qilardilar Xiyabana, bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yil mars maydonining xiyoboni yon bag'irlarida bir qancha yog'och uskunalari chirib yotardi bu yog'och stropillari asal ari va burgut ramzlari tushirilgan moviy rangda bo'lib hozir chirib zanglab yotardi u yoq bu yoqda qo'nqayib turgan to'nkalarda gro kalyuda harbiy lagerda turgan avstriyaliklarning gulxan izlari shundoq ko'rinib turardi uzun qo'llarni quritish uchun gonvetlar yoqqan gulxan natijasida ustunlarning ikki yoki uchtasi butunlay yonib ketgandi o'tgan yilgi may paradlari iyunning o'rtasida bo'lib o'tgani uchun juda ajoyib bo'lgandi bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yilda ikkita narsa moda bo'lgandi valterning tuke nashriyoti va konstitutsiya xartiyasining tamakidoni parijliklarni eng katta hayajonga solgan voqea bu o'z akasining boshini kesib gul bozordagi hovuzga tashlab ketgan dotyoning jinoyati bo'lgan edi dengiz ministrligi esa shamarey sharmandaligi va jeriko shon shuhrati bilan burkangan meduza frigati ya'ni kemasi haqida mutlaqo xabar kelmayotganidan tashvishlanayotgan edi polkovnik self sulaymon podshoga aylanish uchun misrga yo'l olgandi lagarb ko'chasida term saroyi bochkalar omboriga aylantirildi sakkiz qirrali qır, kluni mehmonxonasining yuqori qavati lyudovik o'n oltinchining astrologi messier uchun rasadxona vazifasini ham bajarib kelmoqda edi Gersagina dyurax xonim mebellari orasidagi ustiga urikadan bosmadan chiqmagan yorqin moviy atlas yopilgan x shaklidagi yig'ma stuliga o'tirib uchta yoki to'rtta dugonasiga she'rlar o'qib berardi luvr devorlaridan n ya'ni napoleonning timsoli bo'lgan n harfini ko'chirib olib tashladilar austerlis ko'prigi qirol bog'lari ko'prigi nomiga o'zgartirildi bu esa ikki sirli ma'noni austerli ko'prigini botanika bog'iga qanday bog'liqligi borligini jumboq qilgandi lyudovik o'n sakkiz garatsiyni o'qirkan tirnog'i bilan o'ynab imperatorlik rutpasini qabul qilgan yalangoyoq qahramon haqida qirol bo'lib olgan boshmoqchi haqida falsafa qilardi uni napoleon va Mat maturin bryuno haqidagi mulohazalar qiynardi fransuz akademiyasi yozma ish konkursida fandan huzur olish mavzusini tanlagandi janob bellar notiqlikda ko'zga ko'rinib borar va bu mashhurlik uni bo'lg'usi bosh prokuror de broe e sifatida shakllantira boshlagandi bu esa pol lui kuriening hajlariga nishon bo'lishiga ham olib kela boshlagandi marshanji familiyali yolg'on shatabriyan gullayotgan davr edi undan keyin de arlinkur familiyasidagi yolg'on marshanji chiqadi klara Kla de alp va malek adel asarlari bebaho shedevr asarlar deb topilgan va vakotdan xonim davrining eng zo'r yozuvchisi deb e'tirof etilayotgandi fransuz instituti o'z ro'yxatidan akademik napoleon bonapartni na o'chirib tashlaydi qirol dekreti bilan angulem shahrida dengiz maktabi qad ko'taradi bunga bahona esa gersog angulemskiyning general Admiral admiralligi ko'rsatiladi va shuning o'ziyoq angulemga dengiz porti sifatida berilishiga olib kelgandi ministrlar kengashida akrobatlar tasvirlari tasfır, tushirilgan afishalarni ko'chaga ilish yoki taqiqlash masalasi ko'rilayotgandi chunki frankonining e'lon e'lon afishalari ko'chalarda bolalarning to'dalanib ketishiga sabab bo'layotgandi agnessa asarining muallifi chakkasida bir tutam soqoli bor yuzlari muskul kabi chiqib ketgan paer vil de paer vil deevek ko'chasida markiza de sasaneyning uyida kichik konsertlarga dirijorlik qilardi deyarli barcha yosh qizlar edmond jero qalamiga mansub sent avel rohibi romansini kuylab yurardilar sariq pakana gazetasi oyna gazetasiga aylantirilgandi lamblen kafesiga imperator tarafdorlari yig'ilsa valova kafesiga burbollar tarafdorlari to'planadigan bo'lgandi luvel himoyasida turgan garsig beriyskini sitsiliya malikasiga uylantirdilar destal xonimning vafot etganiga ham mana bir yil bo'ldi gvardiyachilar Mademoiselle marsni xushtaklar bilan sahnadan quvib soldilar katta gazetalar kichkina edi format juda mitti edi ammo so'z erkinligi ulkan edi konstitutsionalist rostdan ham konstitutsiyaviy ruhda edi minerva shatabryanning ismini shatobriant deb yozishni odat qilgandi ismning oxiridagi t harfi burjualarning buyuk adib sha'niga tillarini qichishiga rosa zo'r sabab bo'lgandi sotqinlar gazetalaridagi xoin jurnalistlar bir ming sakkiz yuz o'n beshinchi yilda quvg'unlarni haqorat qilishlariga imkon yaratgandi endi davidning iste'dodi yo'q edi arnoning esa aqli karnoning g'ururi yo'q bo'lgandi sult bironta ham jangni yutmagandi napoleonning o'zi ham endi daho emasdi hammaga ma'lumki quvg'indagilarga yozilgan xatlar o'z egalariga yetib borishi qiyin edi chunki politsiya bu xatlarni qo'lga tushirishni o'ziga sharaf deb bilardi bu fakt albatta yangilik emas quvg'indagi olim dekart bundan doimo nolir edi shu masalada belgiya gazetalariga arz qilgan david rayalistlar gazetalarining kulgusiga ham qolgandi dushman deyish yoki ittifoqchi deyish napoleon deyish kerakmi yoki bonopart shu masalalarda odamlarning qarashlari dunyoqarashlari bir biridan tubsiz jardan ham battar jarlik bilan ajratib tashlanganday edi go'yo barcha teran fikrlovchilar inqiloblar asri batamom tugaganligiga endi ishonmoqda edilar yangi ko'prik qarshisidagi maydondagi genrix to'rtinchining haykali ostiga redivivius deb yozib ketadilar tereza ko'chasining to'rtinchi uyida piye monarxiyaning mustahkamlanishi loyihasini yozadi o'ng kuchlarning sardorlari eng e'tiborli voqealar paytida baroga yozish kerak derdilar janoblar kanuel omagoni va shapidilellar graf de artuani qo'llab quvvatlashga zo'r berib rejalar tuzadilar keyinchalik bu ishlar qirg'oq fitnasi deb ham nom olgandi qora to'g'nog'i jamiyati ham o'z tomonidan bir narsalarni fitna qilish rejasi bilan yurardi bir tarafdan olib qaralganda ancha liberal bo'lgan dekas aqllarni jumbushga keltirmoqda edi sen dominik ko'chasi 27 yettinchi uyda yashovchi shatabrian har kuni ertalab pantalonda tufli kiygan holda boshini ipak ro'mol bilan o'rab olgan tarzda dentistning butun bir jarrohlik qurollari yig'indisini oldiga qo'yib olib oynaga qarab tishlarini tozalardi uning ajoyib tishlari bor edi tishlarini yuvarkan buyuk aql sohibi o'zining kotibi pilojga aytib turib monarxiya xartiyaga rozi deb yozdiradi obro'li tanqidchilar talimadan ko'ra lafonni yuqori ko'ra boshlagan davr edi feles o'z asarlarini a imzosi bilan yakunlardi gofman esa z initsialini qo'yardi sharl node tereza ober tahallusida yozardi ajralishlar butunlay taqiqlanadi fransiyada litseylar endi kollegiyalar deb ataladigan bo'lgandi yoqalariga tillarang nilufar gullar tikilgan kollega bitiruvchilari rim qirolini masxara qilib gapirardilar saroyning maxfiy politsiyachi politsiyasi garsogina beriskiga garsig orleanskining kundalik ko'rinishi gersik beriskidan ko'ra salobatliroq ko'rinayotganligini va garsig orleanskiy gusarlar polkining generallik mundirida ulug'vor ko'rinishi chidab bo'lmas fakt ekanligini yetkazib turadilar parij shahri yana o'z hisobidan nogironlar uyining gumbazini tilla bilan qoplatadi jiddiy odamlar bir birlaridan agar janob de trinkelagining ahvoliga tushib qolsangiz nima qilardingiz deb so'rardilar klazel demonta kloel dee bilan ko'p masalalarda hamfikr ekanligini bayon qilardi janob salaberi esa norozi edi aktyor pikar esa aktyor maliyer qabul qilinmagan akademiyaga a'zo bo'ldi u adion teatrida ikki fliber asarini sahnaga qo'yadi frontonda esa yirtilib tushirilgan harflardan imperatoritsa teatri degan yozuvlarni ilg'ash qiyinmasdi kunye de montarloning raqiblari bo'lgani kabi tarafdorlari ham kammas edi fabve isyonchi bo'lsa bavu inqilobchi edi kitob savdogori pelise volterning to'liq asarlarini fransuz akademiyasi a'zosi valterning asarlar to'plami sarlavhasi ostida bosmadan chiqaradi bu mijozlarni o'ziga tortadi deganda sodda nashriyotchi jamoatchilikning fikriga ko'ra sharl luazon asr dahosi edi agar shuhrat bo'lmasa hasad unga yor bo'layotgandi rostdan ham u haqida she'rlar yozadilar kardinal fesh istefoga ketishdan ke bosh tortayotgani tufayli janob depen arxiyepiskop amaziyskiy leon yeparxiyasini boshqarishga majbur edi fransiya va shvetsariya o'rtasidagi dab vodiysi uchun bo'lgan bahs keyinchalik general bo'lib olgan kapitan dyufruaning raporti tufayli kelib chiqqandi fanlar akademiyasida avlodlari unutib yuboradigan mashhur furiya bo'lgan kimsasiz bir chordoqda ijod qilgan furiyeni esa keyinchalik avlodlar eslaydilar bayronning yulduzi porlab chiqishni boshlab yuborgandi o'zining dostonlaridan birida milvua uni fransiyaga taqdim qilar ekan yosh ijodkor lord bayron deb tanishtiradi david anjerskiy esa o'zining kesuvchi apparatini sinovdan o'tkazayotgandi abbat karon feylantining bir burchagida seminaristlarning kichik to'garagida keyinchalik lamen nomi bilan dong'i ketadigan felisiti robert ismli ruhoniyni maqtardi sena suvlarida esa allaqandaydir tutun chiqaruvchi moslama suzib yurardi tyuliri saroyining oynalaridan royal va lyudovik o'n besh ko'priklari orasida suzib yurgan bu moslamaga kuchuklarning shovqini aralashib turardi bu foydasiz mexanik o'yinchoq kallasi bo'm xayolparast ixtirochining utopik ermagi edi desa ham bo'ladi bir so'z bilan aytganda bu par bilan yuruvchi kemaning maketi edi parijliklar bu keraksiz matohga e'tiborsiz qarardilar janob Vablan davlat davlat to'ntarilishidan foydalanib fransuz institutini qayta shakllantiradi u buyruqlar ilovalar shaklini tamom o'zgartiradi ammo bir qancha akademiklarni yaratuvchisi o'zi akademik bo'la olmagandi senjermen qo'rg'oni va marsan pavilyoni prefekt sifatida delavoni ko'rishni xohlaydilar chunki u juda xudojoy edi dupitren va rekamye kuvening dogmatik masalalari yuzasidan tibbiyot maktabining anatomik teatrida mushtlashib ketadilar ularning bir ko'zi ilohiy kitoblarni ko'rsalar ikkinchisi tabiatni o'lchov tabiatni o'lchovlarni qazilma topilmalarini ko'rardi permantiyaning muxlisi bo'lgan fransua den nefshata butun salohiyatini ishga solib bo'lsada permontafel parmontafel so'zini kartofel so'ziga ya'ni kartoshka so'ziga almashtirib oldi sobiq yepiskop sobiq konvent a'zosi sobiq senator abbat greguar endi cherkov tomonidan yaramas greguar nomi bilan la'natlanadigan bo'lgandi iyena ko'prigining uchinchi ustunida bundan ikki yil oldin marshal u tomonidan o'qqa tutilib parmalangan va mina qo'yib portlatib yuborish uchun o'yilgan g'ishtlar o'rniga yangi g'ishtlar qo'yilganligini ko'rish mumkin edi adolat endi sekin aytilgan haqiqat uchun ham odamlarni sudga tortadigan bo'lgandi bir kishi noterdam de paris soboridan chiqib kelayotgan graf de artuaga ochiqchasiga eshittirib jin ursin bonopart va talma qo'l e ushlashib birga yovvoyilar baliga chiqqan davrlarning o'tib ketganiga qanchalik achinaman a degani uchun sud uni olti oylik qamoqqa hukm qilgandi xullas qahramonlar davri tugagandi xoyillar va olib sotarlar davri kelgandi xoyillar ochiqchasiga tantana qilayotgan edilar jang arafasida dushman tarafiga o'tib ketgan xoyillar o'sha xoyilligi uchun olgan unvon va mukofotlarni ko'z ko'z qilib boyliklari bilan kerilib yuradigan davr kelgandi bugun yoddan chiqqan o'sha 1817 yil tartibsiz ravishda shunday xayolimizda yuqoriga chiqib qolgan tarix doimo batafsil ikir chikirlarni mensimaydi uning umuman olganda bundan boshqa iloji ham yo'q chunki u bitmas tuganmas voqelik qarida har bir voqeani yoritaman deb g'arq bo'lib ketishi mumkin ammo bu biz bermoqchi bo'layotgan batafsil ma'lumotlar arzimas hikoya emas chunki har bir insonning o'z shaxsiy tarixi bor va uni biz arzimas deya olmaymiz daraxt uchun arzimas barg bo'lmaganiday uning har bir shoxi butasi va bargi foydalidir yillar fizionomiyasidan asrlar qiyofasi shakllanadi bir ming sakkiz yuz o'n yettinchi yilning ana shunday kunlarining birida to'rtta yosh parijliklar quvnoq hazil uyushtirishga qaror qildilar